Xitoydan birinchi qo'l katta partiya kirib keldi, hurmatli vatandoshlar. Eng arzoni 1 million so'mdan boshlanyapti детский o'yinchoqlar. Hurmatli vatandoshlar, 12 ta viloyatga 1 so'm pul jigarlar, доставка lari o'zimizdan bo'ladi. Hurmatli yaqinlar, 1 million so'mdan eng arzoni boshlanyapti, 12 ta viloyatga доставка si bor. Akalar, xohlaganlar shunaqangi чайка lardan bor. Akalar, xohlaganlarga bunaqangi гелик lardan, krossoverlardan, sedan olaman deganlarga, do'stlar, mana 1 yoshdan to 60-70 yoshgacha, do'stlar, ko'taradigan mana shunaqangi детский o'yinchoqlarimiz kelgan. Чайка lar nima deyapti, akalarim? Bu yoqda синий traktor ham kelibdi, akalar. Telefon qilasizlar, raqamlar pastda, to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Eng muhimi, 1 million so'mdan eng arzon narxi boshlanmoqda. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Rossiyadanmisiz, Qozog'istondanmisiz, Qirg'izistondanmisiz, qayerdan bo'lsangiz ham telefon qiling, akalar. Klik, naqd pul, xohlagan yo'nalishda savdo qilaveramiz. Eng muhimi, sifatli, garantiyasi, kafolati bor. Akalar, mahsulotimizga kafolat bera olamiz. Xudo xohlasa, ishonchlarni oqlaydi. Raqamlar past, aloqa chiqib, aytib o'taman, 1 million so'mdan eng arzoni boshlanyapti. Xohlaganlarga гелик, mana shunaqangi mototsikllarimiz ham bor. Juda ham zo'r, do'stlar, ovozlari umuman chiqmaydi yurganda, turganda. Qizlarga bormi, faqat bolalargami deganlarga, akalar, bu tomonda maxsus qizlar uchun bor. 1 yoshli farzandingiz uchun ham eng zo'r детский mashina o'yinchoqlarimizdan kelgan. Bosinglar, Mazil Toshkent katta bazasidan telefon qilsanglar, borib ko'rib, o'zim minib ko'rib olaman deganlarga lokatsiyani tashlab beramiz. 12 viloyatga доставка si bor. Bosaverasizlar.